Assalomu alaykum. Bu yilgi Ramazonning karantin davriga to'g'ri kelishida ham hikmat bor. Chunki bu oyda insonlar bir-birlarga yanayam oqibatliroq, saxovatliroq bo'lishadi. Qiynalayotgan oilalarga ko'mak berish vazifasi hukumatning ham e'tiboridan chetda qolayotgani yo'q. Bu choralarga nisbatan bildirilayotgan munosabatlarning esa cheki yo'q. Tursunov Shavkat nomli profil egasi Germaniyada turib shunday yozadi. Assalomu alaykum o'zbek xalqim, bilasizmi? Bizning prezident Shavkat Miromonovich aqlli, dono, mehribon. Aytgan so'zlarni eshiting va amal qilinglar. Men Germaniyada 23 yildan beri yashayman va sizlarga aytmoqchiman, bunday prezidentning qadriga yetish kerak, mashkurlik qilmang. Prezidentimizning so'zlarini baxtli yashashingiz uchun hamma kuch-qudratini va aqlini biz uchun sarf qilyaptilar. Bu insonning qadriga yeting va asrang. Degan murojaat bilan xalqimizga yuzlangan bo'lsa, Rahima Cho'lponova. Albatta, yurtboshim, siz bilan birgamiz, aytganingizdek, xalqingiz sabrli, matonatli, kuchli, baquvvat, xudo xohlasa bu virusni ham yengamiz, deya yaxshi tilaklarini bildirgan. Said Jamol G'aniyev. Men sizning oqilona uzoqni ko'rib va oldindan xalqingizni o'ylab chiqarayotgan qaror va farmonlaringizni qo'llab-quvvatlayman va oddiy xalqingiz sifatida sizga uzoq umr tilayman, degan fikrlarni qoldirgan. Shaxsiy mayo profil egasi. Barchasiga katta rahmat, janob prezident. Siz bilan faxrlanamiz. Siz yotgan barcha vazirlik idoralar xodimlaridan ham minnatdormiz. Rano Ibragimova profili egasi. Men dunyo ko'rmaganman. Boshqa davlatda qanday bilmayman-u, lekin bizning davlat, bizning prezidentimiz eng insonparvar. O'z xalqini tashlab qo'ymaydigan og'ir paytda hammani bir ko'z bilan ko'rishga yana bir bora ishonch hosil qildim, degan fikrlarni qoldirgan. Zong nomli profil egasi. Muhtaram prezident, sizga va shu bilan sizning yoningizda qiyinchilik paytida yelkadosh bo'lib turgan administratsiya xodimlariga o'zimni, ota-onamning, oilamning nomidan minnatdorchilik bildiraman. Xalqimizni, tadbirkorlarni boshiga qiyinchilik tushganda qo'llab-quvvatlaganingiz uchun, qarorlaringiz uchun katta rahmat. Bu qarorlar juda to'g'ri va o'z vaqtida operativ holatda qabul qilindi. Sog'lig'ingizni mustahkam qilishini so'rab qolaman. Xalqimizga ham Alloh sabr-toqat bersin. Barchani farzandlarga ham sog'lik tilab duo qilaman, deya niyatlarini yakunlaganlar. Zong nomli profil egasi shunday yozadi. Muhtaram prezident, sizga va shu bilan sizning yoningizda qiyinchilik paytida yelkadosh bo'lib turgan administratsiya xodimlariga o'zimning ota-onam, oilam nomidan minnatdorchiligimizni bildiraman. Xalqimizni, tadbirkorlarni boshiga qiyinchilik tushganda qo'llab-quvvatlaganingiz uchun, qarorlaringiz uchun katta rahmat. Bu qarorlar juda to'g'ri va o'z vaqtida operativ holatda qabul qilindi. Allohim sizni sog'lig'ingizni mustahkam qilishini so'rab qolaman. Xalqimizga ham sabr-toqat bersin. Barchani farzandlariga ham sog'lik tilab duo qilaman. Bu kabi qarorlarni manaman degan qo'shni davlatlarimiz ham qabul qilmadi. Bizga juda katta yordam va ko'mak bo'ldi. Xuddi shunday yordam va ko'mak bizdan ham bo'lishi kerak. Uyda qolish orqali. Hamza Jumayev uydan turib.